So'nggi yillarda davlatimiz tomonidan dinga berilayotgan erkinliklar hamda fuqarolarga yaratilayotgan imkoniyatlarga qaramasdan fuqarolar o'z boshimchalik bilan turli noqonuniy xatti-harakatlarni sodir etib, yashash xonadonlarida hech qanday diniy bilimga ega bo'lmagan holda va gigiyenik sharoitlar bo'lmagan joylarda, hatto jismoniy va ruhiy tazyiqlar o'tkazgan holda moddiy manfaat evaziga diniy ta'lim berayotganliklari hamon aniqlanmoqda. Diniy ta'lim olayotgan voyaga yetmaganlar esa maktablarga bormasdan faqatgina bir tomonlama diniy ta'lim olishlari natijasida diniy radikallashayotganliklari va kelgusida ular hozirda janglar bo'layotgan va beqaror vaziyat hukm surayotgan hududlarga borishlikni niyat qilayotganliklari ham ayni bor haqiqatdir. Hozirgi vaqtda aniqlayotgan terrorizm va diniy ekstremizm bilan bog'liq jinoyatlarni sodir etayotganlarning asosiy qismi yoshlik jog'larida hujra sharoitida bir tomonlama ta'lim olganlar ekanligi tashvishli holatdir. Misol uchun Andijon shahar Qalamdarxona mahalla fuqarolar yig'ini Baynalminal ko'chasi 116-uyda yashovchi 1977-yilda Andijon shahrida tug'ilgan, hech qayerda foydali mehnat bilan shug'ullanmaydigan Axunjanov Mo'minjon Qobiljonovich pul topish maqsadida o'zining yashash xonadonida 2024-yilning iyun oyidan buyon moddiy manfaat evaziga 11 nafar voyaga yetmaganlarga hujra sharoitida noqonuniy diniy saboq berib kelganligi aniqlanib, unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 241 moddasiga asosan jinoyat ishlari bo'yicha Andijon shahar sudi tomonidan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Bundan tashqari holatda aniqlangan voyaga yetmaganlarning ota-onalariga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47 moddasi tartibida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Shu o'rinda O'zbekiston Respublikasida diniy bilim olaman degan, ilm o'rganaman degan fuqaroga hech qanday taqiq yo'q. O'z farzandingizni faqatgina maxsus ta'lim dargohlarida o'qitsangiz bas. Bu bilan siz uning kelajagiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz.